Jarima qonunlarini yodidan chiqarganlarga ularni eslatuvchi vosita degan edi donishmandlardan biri. Qonun qoidalar bizning huquqiy, axloqiy, ijtimoiy me'yorlarimizni belgilab beradi. Mana shu me'yorlarni buzdingizmi? Demak, buning uchun qonun oldida javob berishga majbursiz. To'g'ri, ayrim holatlarda jarima to'lash orqali muammo hal bo'ladi. Ammo qoida buzarlik qo'pol ravishda buzilsa va eng achinarlisi u inson o'limiga sabab bo'lsa-chi? Bu vaziyatda hech bir jarima yo'qotish o'rnini bosa olmaydi. Samarqandda 30-oktyabrdan 31-oktyabrga o'tar kechasi 19 yashar talaba yigit avtohalokat qurboniga aylandi. Uni mashinada urib ketgan shaxs esa sud oldida javob berdi. Nazarbek jinoyat ishlari bo'yicha Bulung'ur tuman sudining qora kursisida o'tiribdi. U o'sha mash'um voqea sodir bo'lgan kuni ham jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudida bo'lgan va bundan oldin qilgan jinoyati uchun javob bergan edi. Suddan chiqqandan keyin Bulung'urga keladi va oshxonalardan biriga kirib spirtli ichimlik iste'mol qiladi. Sarmast bo'lgan Nazarbek rul boshqaruvini qo'lga oladi va endigina 19 yoshga kirgan Xo'jabekning umriga zomin bo'ladi. Avtomobil boshqaruvida yo'l harakati qoidalarini mensimasdan qilingan harakat bir oilaning farzand dog'ida kuyishiga majbur qildi. Xo'jabekning onasi o'sha kungi voqeani shunday eslaydi. Bolam endi 19 ga kirgan edi. O'zini kuchi bilan o'qishga kirgan edi bolam. Men nevara qaraytgan edim, Rossiyada edim. Bolamni ko'rayin deb mana shu yerdan bir kunda uchib kelishga harakat qildim. Keldim, bolam sovib bo'lgan ekan. Bir kun mehmon bo'ldi bolam uyimda. Bir kun mehmon bo'lib keyin qabristonga olib qo'yib keldi bolamni. Ish hujjatlariga ko'ra, avtohalokat vaqtida jabrlanuvchi turli xil tan jarohatlarini olib voqea joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ish qo'zg'atilib, bugun bu ish mazmunan sudda ko'rib chiqilmoqda. Raislik etuvchi G'ayrat Nigmatov tomonlarning fikrlari, guvohlarning ko'rsatmalarini tinglandi. Shundan so'ng hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi 8-qismi va 61-moddasi asosan jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudining 2020-yil 30-oktyabr kunidagi Jinoyat kodeksining 59-61-moddalari tartibida tayinlangan jazolarni mazkur hukm bilan tayinlangan jazoga to'liq qo'shish yo'li bilan uzr kesil 3 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik hamda muayyan huquqdan ma'lum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 60% miqdorida, ya'ni 13,380,000 so'm miqdorida jarima va 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni manzil tartib qonunga o'tkazib belgilansin. Sudning hukmi chiqarildi. Jinoyatga qo'l urgan fuqaroga qonunlarda belgilangan jazo tayinlandi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.